Assalomu alaykum, efirda Toshkent 24 informatsion dasturi. Dastlab xabar va lavhalarning qisqacha mazmuni bilan tanishtirib o'tamiz. Yoshlarni ilm-fan sohasiga jalb etish va ularning tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi. O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi qoshida tashkil etilgan ko'rgazmali va namunaviy orkestr jamoasi konsert dasturini namoyish etdi. O'zbekiston Badiiy akademiyasi markaziy ko'rgazmalar zalida mustaqilligimizning 28 yilligiga bag'ishlab Vatan tasviri rassom nigohida nomli ko'rgazma tashkil etildi. Shuningdek, dasturimizdan xorij xabarlari va sport yangiliklari o'rin olgan. Xabaringiz bor, yaqinda yoshlarni ilm-fan sohasiga jalb etish va ularning tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi. Mazkur qaror bilan yoshlarga yana qanday imkoniyatlar yaratilmoqda? Bu haqda mutaxassis fikrlari bilan tanishdik. Yoshlar akademiyasini a'zolari tanlov asosida qabul qilinadi va qarorda belgilangan 4 ta platformada ushbu tanlovlar amalga oshiriladi. Birinchi platforma bu g'oyalar generatori hisoblanadi. Bunda yoshlarimiz o'zlarini avatarlik g'oyalari bilan yoki bo'lmasam ixtirolari bilan va umuman olganda ilmiy taklif va tavsiyalari bilan ishtirok etishlari mumkin bo'ladi. Keyingi platforma bu startaplar platformasi hisoblanadi. Bunda ilmiy ishlanmalarga ega bo'lgan yosh olimlarimiz o'zlarini startap loyihalarini amalga oshirish orqali tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yishlari mumkin va o'z ishlanmalarini ishlab chiqarishga joriy qilishlari mumkin. Undan keyin o'zlarini yaratuvchanlikka intiluvchanligi, ijodkorlikka moyilligi va shu bilan birga ularni biznes shakliga keltira oladigan yoshlarimiz uchun biznes tadbirkorlik platformasi tashkil qilingan. Bundan keyin ancha yuqori bo'lgan platforma bu bo'lajak akademiklar platformasi hisoblanadi. Bu platforma doirasida yosh olimlarimiz o'zlarini ilmiy tadqiqot ishlarini davom ettirishlari, chuqurlashtirishlari hamda ilmiy jamoalarni tashkil etishlari mumkin bo'ladi. Qarorni o'zi bilan 1 yillik yo'l xaritasi tasdiqlangan va ushbu yo'l xaritasida belgilangan chora-tadbirlarni amalga oshirishi qisqa muddatda yoshlar akademiyasining faoliyatini yo'lga qo'yilishini ta'minlaydi. O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi qoshida tashkil etilgan ko'rgazmali va namunaviy orkestr jamoasi bayram kunlari o'z dasturlari bilan yurtdoshlarimizni doimo xushnud etib kelgan. Jamoaning bu galgi konsert dasturi G'afur G'ulom nomidagi madaniyat va istirohat bog'ida tashkil etildi. Ayni kunlarda yurtimizda bayram shukuhi kezib yuribdi. Mana shunday tashkil etilayotgan xalq bayramlari va tantanali kunlarda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi qoshida tashkil etilgan ko'rgazmali va namunaviy orkestr jamoasi istirohat bog'lari va aholi gavjum joylarida o'zlarining harbiy musiqiy san'atlarini namoyish qilib keladi. Mustaqillik kuniga bag'ishlangan bu galgi konsert dasturi G'afur G'ulom nomidagi madaniyat va istirohat bog'ida tashkil etildi. Harbiy sarf tortgan jamoa dastlab bog' hududini musiqa chalgan holda aylanib chiqdi. Aylanib bo'lgach, o'zlari uchun ajratilgan sahnada musiqa chiqishlarini yana davom ettirdi. Musiqa ro'yxat ichida milliy musiqa durdonalari va milliy kinolarga ishlangan soundtracklar ham mavjud bo'lib, mahoratli ijrochilar tomonidan chalingan kuylar yig'ilganlarga bir olam quvonch bag'ishladi. Toshkentdagi hamma bog'lada bugun mana xususan Ekobog', Lokomotiv anhor bog'ida va bir qator joylarda odamlarga bayram kayfiyatini ulash maqsadida konsert dasturlarimiz bilan namoyish etmoqdamiz. Ichki ishlar vazirligi alohida namunali ko'rgazmali orkestri hamma joyda o'z konsertlarini namoyish etib kelmoqda. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, harbiy san'atkorlar repertuaridan Buyuk Ipak yo'li marshi va Salamanka musiqali kompozitsiyalari, Qahramon estrada va Oq lolalar balet asarlari o'rin olgan. Musiqiy chiqishlar joylarda davom etmoqda. Dasturimizni Toshkent shahar hokimligi matbuot xizmati tomonidan tayyorlangan lavha bilan davom ettiramiz. 10.55 kamdan markaziy dispetcherlik xizmati. Sizning murojaat mazmuningiz qabul qilindi. Murojaatingiz uchun rahmat.
bizga kelib tushgan ko'p sonli fuqarolarning murojaatlariga ko'ra poytaxtimizning Sergeli tumaniga yangi avtobus yo'nalishi qo'yildi. 133-chi yo'nalishda harakatlanayotgan jamoat transporti bugun muntazam qatnovlarni amalga oshirib kelmoqda. Avtobuslar yo'lovchilarga xizmat ko'rsatgani juda yaxshi, ammo uni kutib turayotgan yo'lovchilarga bekatlarning qulayligi ham juda muhim. Sergeli tumanining yangi Sergeli ko'chasidagi mana shu serqatnov yo'lda amalda bekat bor. Ammo bizga kelib tushgan murojaatga ko'ra, jamoat transporti haydovchilari ustunga o'rnatilgan belgini har doim ham hurmat qilaverishmaydi. Bu yo'l tomonda bekat ko'prikdan oldin, to'g'ri yo'nalish bo'yicha bekat mashina bozorida oldida. Ancha uzoq. Shoferlar ko'pi endi to'xtaydigani bor, to'xtamaydigani ko'proq. Asab buziladi. Bu yerdan chiquvchi yo'lovchilar ko'pmi? Endi mana shu qatorning o'zida ancha odam ishlaydi. 100-150 odam kamida ishlaydi. Bir guruh mutaxassislarning o'rganishlari shuni ko'rsatdiki, bu yerda haqiqatan ham avtobus bekati mavjud, faqatgina uning soyaboni yo'q. Qolaversa, bekatlar oralig'i 450-500 metr bo'lishi kerakligi inobatga olsak, tez kunda bekatning soyaboni ham o'rnatiladigan bo'ldi. Qolaversa, yo'l qatnov qismining narigi tomonida ham xuddi ana shunday manzara borligini guvohi bo'lgan obodonlashtirish boshqarmasi vakillari parallel yo'nalishga ham bekat o'rnatilishi kerak degan qarorga kelishdi. Yomg'ir qorning qahridan aziyat chekmaslik uchun bekatlar juda kerak. Ammo yana bir masala borki, o'tgan mavsumda shahar aholisi uchun bir qator noqulayliklarni tug'dirdi. Kuni kecha 10:55 qisqa raqamiga murojaat yo'llagan yurtdoshimiz mana bu fotosuratlarni ham jo'natdi. Hali yomg'ir mavsumi boshlanmasidan poytaxtimizning Yakkasaroy tumani Abdulla Qahhor ko'chasida ariq suvlari yo'lning qatnov qismini egalladi. Avvallari bunchalik darajada bo'lmasdi. Aruvlarda suv to'lardi, lekin bu darajada toshib ketmasdi. Endi bu aholini ham nima loyiqatsizligi, aruvlarni ichiga baklashkalar, qurilish axlatlarini ham tashlashadi. U narsalar tozalanmaydi, asadga beradi-di, aruvlar to'lib qolib, o'shaning natijasida ham oqibatda. Bunga faqatgina nima emas, o'zimiz ham aybdormiz. Voqea joyiga borib, vaziyatni o'rganganimizda soha xodimlari allaqachon 100 tonadan ortiq suvni chiqarib olishibdi. Bu jarayonga nafaqat tuman, balki shahar obodonlashtirish xodimlari ham o'z hissasini qo'shishmoqda. Keyingi suv toshqinini oldini olish maqsadida tozalashni boshladik. 6-7 soatdan beri mana shu yerdamiz. 7 ta texnikalar jalb qilib tozalab ketamiz. Hozir o'zingiz ko'rgan 11 metr chuqurlikdagi ulkan diametrli yopiq quvur aslida uncha-munchaga tiqilib qolishi va suv oqib chiqib ketmaydigan darajaga kelib qolishi kerak emas. O'rganishlar shuni ko'rsatdiki, muammoning asl sababi siz bilan biz tashlayotgan maishiy chiqindilar ekan. Asosan plastik butilkalar, yelim xaltalardan iborat axlat bugun nafaqat bitta quvurni, balki shahrimizning juda ko'plab yo'llarini to'sib qo'ymoqda. Kuzda yomg'ir yoqqanda va ariqlardan suvlar toshganda mas'ul xodimlardan shikoyat qilishni boshlaymiz. Ehtimol birinchi navbatda o'zimizdan o'tayotgan xatolarga e'tibor qaratishimiz kerakdir. Axir ularning har birini siz yoki men tashlaganman. Atrofdagi muammolarga be'tibor bo'lmang. Salomat bo'ling. 10:55 markaziy dispetcherlik xizmati. Sizning murojaat nazmingiz qabul qilindi. Murojaatingiz uchun rahmat. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 28 yilligi munosabati bilan madaniy ma'rifiy kecha tashkil etildi. Ichki ishlar vazirligi madaniyat saroyida bo'lib o'tgan tadbir tafsilotlari bilan muxbirimiz tanishtiradi. Mustaqillik bayrami munosabati bilan hududlarda turli tadbirlar o'tkazilmoqda. Jumladan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi madaniyat saroyida teatrlashtirilgan konsert dasturi bo'lib o'tdi. Unda sohada mehnat qilayotgan xodimlar ishtirok etdi. Dastlab so'zga chiqqanlar tinch osoyishta kunlarni qadriga yetish kerakligini ta'kidlashdi. Shundan keyin Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining sadoqa jamoasi yig'ilganlarga teatrlashtirilgan sahna ko'rinishlarini namoyish qilishdi. Konsert yaxshi, ammo lekin xodimlarimiz aktyorlik mahoratini bilishimiz kerak. Shuning uchun ham sahnada rol o'ynab, shu bilan birga qo'shiq aytish, bu hammasi bir jamlangan bir
katta bir ansambl desak bo'ladi. Endi bunaqangi tadbirlarni o'tkazishimizdan maqsad avvalambor mustaqilligimizning 28 yilligi bilan bog'liq bo'lgani uchun va har qanday O'zbekistonda mavjud bayramlarimiz bilan bog'liq bo'lgan mana shunday teatrlashtirilgan musiqali dasturlarimiz olib boryapmiz. Bugungisi, demak, respublikamiz mustaqilligining 28 yilligiga bag'ishlangan ekan, Sadoqat deb nomlangan ijodiy guruhimiz bular ichki ishlar xodimlaridan iborat ijodiy guruh. Mana o'ylaymanki, tomoshabinlarimiz hozir baho berishadi bu bo'layotgan jarayonni, lekin hammani ruhiyati ko'taringki. Avvalambor bayram bo'lgani, qolaversa mana shu sahnani o'zini bir siri, kuchi bor. Shiddat bilan yondashyapti. Shuning uchun ham buni nomini Sadoqat deb qo'yganmiz. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasida bugun nafaqat yosh va o'z kasbining yetuk mutaxassislari mehnat qilishmoqda, balki ularning ko'pi san'at sohasida yetarli bilimga egalar. Bayram tadbirida bu yoshlar tajribali ustozlarga ehtirom ko'rsatish maqsadida sahna ko'rinishlarini namoyish qilishdi. Shuningdek, kuy-qo'shiqlar tadbirga yanada fayz baxsh etdi. Muhimi, bu kabi vatanparvarlikni targ'ib qiladigan konsert dasturlari sohada mehnat qilayotgan xodimlarni madaniy hordiq chiqarishlariga yordam beradi. Sahnada ijro etilgan teatrlashtirilgan ko'rinishlar barchada katta taassurot qoldirdi. Bu singari bayram tadbirlarini o'tkazilishi tarmoqda mehnat qilayotgan hamkasblarni o'zaro tajriba almashishlariga ham yordam beradi. O'zbekiston Badiiy akademiyasi markaziy ko'rgazmalar zalida mustaqilligimizning 28 yilligiga bag'ishlab Vatan tasviri rassom nigohida nomli ko'rgazma tashkil etildi. Hozir shu haqda. Vatan, bu so'z barchamiz uchun muqaddas, barchamiz uchun azizdir. Mustaqilligimizning 28 yilligiga bag'ishlab tashkil etilgan Vatan tasviri rassom nigohida nomli ko'rgazmada bir guruh rassom va haykaltaroshlarning vatanga bo'lgan muhabbatlari, ular tasvirlagan ijod namunalari jo bo'lganiga guvoh bo'lasiz. Mazkur ko'rgazmadan o'rin olgan eksponatlarni tomosha qilar ekansiz, ularning har biri tirikdek, nafas olayotgandek, har biri o'z yaralish tarixidan hikoya qilayotgandek tuyuladi. Ona yurtimizning eng so'lim go'shalari, chekka-chekka hududlardagi hayoti tasvirlangan suratlar bizni bir muddat ana shu olamga olib ketadi. Masalan, Umid Olimovning hovli, eski objuvoz yonida don kabi suratlari qishloq aholisining sodda turmushidan so'zlasa, Tursun Nazarovning Oydin tun, nigohlar deb nomlangan suratlari insonlarning ichki kechinmalaridan hikoya qiladi. Quvonarlisi, 20 yildan buyon yurtimizda yashab ijod qilib kelayotgan asli gollandiyalik rassom Ronald Klayer Dasturxon nomli asarida ona xalqimizning haqiqiy mehmondo'stligi aks ettirilganiga guvoh bo'lasiz. Shuningdek, ko'rgazmada namoyish etilayotgan 300 ga yaqin ijod namunalarining bari ona vatanimiz tarixi bugunidan hikoya qiladi. Eslatib o'tamiz, ko'rgazma 8 sentyabrga qadar davom etadi. Toshkent 24 informatsion dastur orqali sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz ana shulardan iborat edi. Voqealar rivojini ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.